Qaror tezligini namoyish etishga harakat qilgan. Olib qo'yish mumkin. Olib qo'ydi Eldor, lekin eronlik futbolchiga yordam yetib keldi. Eldor Shomurodov zarbasi. Darvozaboni Alirzo Beravand ham ancha mahoratli. Eldor Shomurodov o'ngga olmoqda. Bu yerda hujum davom etadi. Zarba. Bor bering, darvozabon to'pni uzoqlashtirishda qiynalyapti. Mana bu ajoyib pas. Shukurov. Etilmadi ular. To'p yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Noaniq ketdi. O'zingiz tushgan bo'lsa qandaydir istehzo bilan, o mana bu kerak emas. Abduqodir Husanov. Fursat, hakamning qarori qizil kartochka kerak edi. Hamda eronlik futbolchi to'pga urishgan. Hozir uzun pas amalga oshirib berilyapti. Ne'matov yo'nalishni yopib bordi. Kushki. Iskandarovdan o'tdi. Kushki ichkariga kirib boryapti. To'xtatish kerak shu yerda, to'xtatish kerak va qaytarib yubordik. Hujum davom etadi Eronda. Hozir uzoqdan zarba yo'llandi Abduvohid.